Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Oxinjon G'aybullayev, uzinfobiz.ru sayti muallifiman. Ushbu epizodda JavaScript dasturlash tilining frameworki bo'lgan Vue.js dan foydalangan holda qanday qilib oddiy carousel yasash mumkin, shuni ko'rsatib bermoqchiman. Videoyimizning maqsadi aniqroq tushunarli bo'lishligi uchun mana shu video yakunida biz tayyorlaydigan o'sha web applicationni ko'rinishini ko'rsatib bermoqchiman. Ya'ni mana shu ekranimizda ko'rib turgan narsamiz oddiy carousel. Bunda unga ko'ra ikkita tugma bo'ladi asosan. Bu oldinga va orqaga. Orqaga tugmani bosadigan bo'lsak, mana ko'rib turganingizdek rasmlar o'zgarib boradi. Bu yerda hozir men 6 ta rasmim bor. Ya'ni bu yerda rasmlar soni qancha bo'lsa, mana bu pastda ko'rib turgan tugmalar ham shuncha bo'ladi. Va mos ravishda bu tugmalarning rangi ham o'zgaradi. Orqaga bossak mana o'zgaryapti mos ravishda, bu ham o'zgarib boryapti. Va shu tugmani o'zini bossak ham rasmlar o'zgaradi mos ravishda. Qaysi tugmaga qaysi rasm mos tushadigan bo'lsa, o'sha rasmni ko'rsatib beradi bizga. Va oldingi tugmasini bosadigan bo'lsak ham rasmlar o'zgarib boradi. Ya'ni mana shunday narsa oddiy carousel hisoblanadi. Ushbu epizodda shuni qanday qilishni ko'rsatib bermoqchiman va bunda Vue.js dan foydalanmoqchiman. Vue.js web dasturchilari ichida ommalashib boryapti kundan kunga. Juda ham oson framework. Shaxsan men React.js da ham va Vue.js da ham kod yozib ko'rganman va ikkalasini agar taqqoslaydigan bo'lsam, Vue.js ancha oson framework hisoblanadi. Lekin men bu videoda Vue.js ning o'sha boshdan boshlab qanday qilib foydalanamiz bu haqida bir alohida dars qilmoqchiman, lekin ushbu epizodda bunday darsliklar bo'lmaydi. Faqat mana shunday carousel yasashni ko'rsatib bermoqchiman. Ishni qayerdan boshlaymiz? Demak, birinchi qiladigan ishimiz biz mana shu Vue.js ning kerakli bo'lgan fayllarni o'rnatib olishimiz kerak bo'ladi. Buni npm yordamida qilamiz. NPM dan foydalanish uchun NPM bu Node.js package manager hisoblanadi. Birinchi bo'lib Node.js ni o'rnatib olishimiz kerak. Birinchi bo'lib qiladigan ishimiz, demak, Node.js ni o'rnatib olishimiz kerak ekan. O'rnatmagan bo'lsak, shuni o'rnatib olamiz. Bu uchun Node.js.org saytiga kiramiz va mana bu yerda mana versiyalari mavjud. Bu tavsiya qilinadigan versiyasi, bu esa oxirgi versiyasi. Shulardan birini tanlab olamiz. Demak, tavsiya qilinadigan bo'lsa, tavsiya qilinadigan bo'lmasam, oxirgisini o'rnatib olishimiz mumkin, farqi yo'q. Birontasini o'rnatib olamiz. Birinchi yuklab olamiz, keyin o'rnatamiz. Boshqa programmalar kabi oddiy, tezda o'rnatib olamiz. Xo'p, demak, o'rnatib olganimizdan keyin CMD ni ochamiz. Windows X va buni admin sifatida run qilamiz. Va mana shu yerda node chiziqcha V ni qo'yadigan bo'lsak va enter ni bosadigan bo'lsak, bizga Node.js ni versiyasini ko'rsatib beradi va shu bilan birga Node.js muvaffaqiyatli ravishda o'rnatib oldikmi yo'qmi shuni ham bilib olishimiz mumkin. Demak, bizda mavjud Node.js'imiz. Endi qayerda o'rnatamiz proyektimizni? Shunga keladigan bo'lsak, CD desktop. Desktopga kirib olamiz. Mana shu yerda yangi papka ochib olmoqchiman. Yangi proyekt uchun yangi papka ochamiz. Siz ham mana shunday qilishingizni tavsiya qilaman. Hop, makedir. Yangi papka ochish uchun mana shu makedir komandadan foydalanamiz. Windows da shunaqa. Yangi papka nomi view. Carousel deb nomlayman papkamizni. Enter ni bosaman. Mana shunday papka yaratildi. Endi o'sha papkaning ichiga kiramiz. CD view carousel. Papkani ichiga kirdik. Endi mana shu yerga biz Vue.js ni o'rnatib olamiz. Demak, bu uchun mana bu sahifada ko'rsatmalar berilgan bizga. npm install mana shu command yozadigan bo'lsak, bizga o'rnatib beradi. Yoki bo'lmasam yarimdan foydalanishimiz mumkin. Hozir yaringa to'xtalmaymiz. Biz npm dan foydalanyapmiz o'rnatib olishlik uchun. Mana shuni kopiya qilib olamiz. Siz oddiy mana shuni yozishingiz mumkin yoki bo'lmasa mana shu sahifaga silka qo'yib ketaman video ostida. Shu yerdan kirib kopiya qilib olishingiz mumkin. Kopiya qilib oldik va mana bu yerga yozamiz. Command yozamiz, enter tugmasini bosamiz va biroz kutishimizga to'g'ri keladi. Barcha fayllarni
o'rnatib bo'lishini kutamiz. Fayllarni o'rnatib bo'lgandan keyin davom ettiramiz. Va nihoyat kerakli fayllarimiz o'rnatib bo'lindi. Endiki qiladigan ishimiz proyekt yaratib olamiz. Bu uchun view create va proyekt nomi yoziladi. Masalan view user deb yozib qo'yamiz. Enterni bosamiz. Bu yerda bir nechta tanlovlar mavjud. Default view 2. Mana shuni tanlaymiz. Enterni bosamiz. Va mana proyektimiz yaratib bo'lindi. Endigi qiladigan ishimiz CD view carousel mana shu commandni mana bu yoqqa yozishimiz kerak. CD view carousel. Ya'ni o'sha papka ichiga kirishimiz kerak. Enterni bosamiz. O'sha yerga kirdik. Endigisi npm run serve commandini yozishimiz kerak bo'ladi. Va buni run qilishdan oldin enter bosishimizdan oldin mana ko'rishimiz mumkin mana shuncha paketlar qo'shildi deb bizga ma'lumot berilyapti. Xullas endi npm run serve enterni bosamiz. Biroz kutamiz va keyin va biz hozir yaratmoqchi bo'layotgan app ilovamiz mana bu portda hozir run qilyapti. Ya'ni o'sha yerda hozir ishga tushdi. Ya'ni local holatda, local host holatida 8081 portida ishlayapti. Sizda menda 8080 da hozir boshqa bir ilova ishga tushirilganligi sababli 8081 da ishga tushyapti. Hozir yaratayotganimiz. Sizda 8080 da ochish mumkin xullas. Va mana shunga boradigan bo'lsak, mana kopiya qilib olamiz. Browserga kirib 8081 ni ochamiz. Va mana yangi Vue.js proyektimiz ishlayapti. Demak, muvaffaqiyatli ravishda Vue.js proyektimizni o'rnatib oldik. Endi o'zimizning kodlarimizni yozamiz bunda. Xo'p, men bunda VS Code text editoridan foydalanmoqchiman. VS Code text editorimizni ochib olamiz. Va bu yerdan o'sha hozir ochgan papkamizni ham tanlab olamiz. Bu uchun file, open folder va keyin view carousel uning ichida view carouselni tanlab olamiz va select folder qilamiz. Hozirgi proyektimizni mana shu yerga joylashtirib oldik. Endi birinchi bo'lib turib mana shu Vue.js fayllar haqida bir kichik ma'lumot bermoqchiman. Demak, bu yerda asosiy index.html html faylimiz mana shu yerda joylashgan public papkani ichida va source biz yozadigan kodlar mana shu src papkasining ichida joylashgan bo'ladi. Komponentlarimiz biz yozadigan komponentlar mana shu komponent papkani ichida joylashtirib boramiz. Assets esa mana shu rasmlar, boshqa narsalar mana shuning ichida joylashtiriladi. Hozirgi mana bu biz ko'rib turgan sahifadagi barcha yozuvlar fayl bizga mana bu ko'rib turgan sahifani ishga tushirib beryapti. Vue.js frameworkida afzallik tomoni shunday iboratki, barcha kodlarimizni HTML, CSS, JavaScript, ya'ni logik kodlarimizni bitta fayl ichida yozishimiz mumkin va buni nomi view fayli hisoblanadi. Mana shu view faylida biz barcha kodlarimizni yozishimiz mumkin. Ya'ni ko'rib turganimizdek, mana bu template'ni ichida HTML kodlarimiz yoziladi va mana bu scriptni ichida JavaScript kodlarimiz yoziladi va style tagini ichida barcha CSS kodlarimiz yoziladi. Hozir mana shu helloworld.vue fayli ichidagi mana shu yozilgan narsalarimiz bizga brauzerdagi narsalarni chiqarib ko'rsatyapti. Xo'p, hozir men bularning barchasini o'chirib yuboraman. Saqlab qo'yamiz va brauzerga qaytadigan bo'lsak, eng kamida bitta div element bo'lishi kerak bu yerda. Div
Endi saqlab qo'yamiz. Endi ko'rishimiz mumkin. Faqat mana shunday hamma narsani biz o'chirib yubordik. Alohida bu yerda Hello World dan tashqari boshqa bir fayl yaratib olishimiz mumkin edi, lekin men unaqa qilib o'tirmadim. Mana shuni ichida Carousel uchun kerak bo'ladigan kodlarimizni shuni ichida yozib ketaveramiz. Biz asosiy maqsadimiz qanday qilib mana shunday Carouselga o'xshagan bir komponent yasashimiz mumkin. Shuni ko'rsatib bermoqchiman ushbu videoda. Va keyin o'sha rasmni ham olib tashlaymiz. Bu uchun app.js'ga kiramiz va mana bu image'ni olib tashlaymiz. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, hello world komponent chaqirilyapti. Buni komponent, fayl deb yuritib ketishimiz mumkin, buni farqi yo'q. Mana shu hello world komponenti mana shu yerdan turib chaqirilyapti. Buni olib tashlasak, hozirgi mana bu narsamiz ishga tushmaydi. Xo'p, demak mana shu yerda komponentimiz chaqirilyapti. Unga prop berib yuborilganida uni ham olib tashladik. Faqat bitta komponentni o'zi chiqadi. Rasmni ham olib tashladik. Mana demak, barcha narsani olib tashladik. Endi shuni ichida o'zimizning kodimizni yozamiz. Bizning maqsadimiz mana shunday oddiy Carousel yaratishlik. Bu yerda birinchi bo'lib qiladigan ishimiz bitta massiv yaratib olamiz va bu massiv obyektlarning massivi bo'ladi. Bu obyektlar rasmlarni o'z ichiga oladi. Birinchi mana shuni yaratib olamiz. Bu uchun hello world faylga kiramiz va mana bu yerda skriptda props, bizga endi propsni kerak yo'q, chunki biz hech qanday prop qabul qilib olmaymiz. Bu yerda data kerak bizga. Datani ichida return ichida ma'lumotlar joylashtiriladi. Hozir biz rasmlar uchun bitta massiv e'lon qilamiz va bu massiv o'sha rasmlarni o'z ichida oladi. O'z ichiga oladi. Bu qanday bo'ladi? Rasmlar nomli massiv e'lon qilib olamiz. Buning ichida esa nomday obyektlar bo'ladi. Bu obyektimiz rasmni o'z ichida oladi. Vaqtni yutish maqsadida bularni o'zim to'ldirib chiqaman hozir va keyin davom ettiramiz. Massivni yozib chiqdim. Massiv ichida mana shunday obyektlar bor. Obyekt mana bu src keyga ega va bu key rasmlarning silkasini o'zida ushlab turibdi. Mana buni ochadigan bo'lsak, mana following qilib brauzerda ochadigan bo'lsak, mana shu rasmlarni ko'rishimiz mumkin. Va biz mana bu silkalarni tanlab olib o'sha mana shu yerda joylashtirib qo'ydik. Demak, massivimiz 6 ta rasmni o'z ichiga olyapti. Endi shundan slider yasashimiz uchun o'sha massivning mos indeksiga kirishimiz kerak. Bilamiz, massiv 0 dan boshlanadi. Albatta, Vue'ni bilishdan oldin JavaScriptni bilishimiz kerak bo'ladi. JavaScriptda massivlar bilan ishlashni bilishimiz kerak. Ya'ni bunda massivlarimiz indeks raqami 0 dan boshlab sanaladi. Xo'p, biz o'sha sahifaga kirgan zahotimiz 0-chi indeksdagi rasmni ko'rsatish kerak. Ya'ni bu elementlarning birinchi elementi bo'ladi. Ya'ni bu birinchi elementligini bildirib turadi. Massivni yaratib bo'lganimizdan keyingi qiladigan ishimiz button yaratib olamiz, ya'ni tugma yaratib olamiz oldinga, orqaga va keyin mana shu massivlar chiqishi uchun yana bitta div e'lon qilib olamiz. Div ichida bitta div e'lon qilamiz hozir. Div buni ichida yana bitta div. Bu div ichida button yaratib olamiz. Button oldingi va shuni kopiya qilib olamiz. Keyingi bo'lsin. Mana shunday ikkita button e'lon qilib olamiz. Buni brauzerda ko'radigan bo'lsak, yangilaymiz brauzerni, oldingi va keyingi ikkita button e'lon qilib oldik. Va keyingi qiladigan ishimiz mana shu divdan keyin yana bitta div ochamiz. Div. Bu yerda rasmni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Image source'ga, demak, rasmlar massivi ichida turgan birinchi rasmni joylashtirishimiz kerak. Ya'ni sahifa
lovat qilgan mahalda o'sha birinchi rasmiy ko'rsatishlik kerak. Bu uchun qanday qilamiz? Buni qanday qilamiz? Birinchi bo'lib turib mana shu source atributini bind qilib olishimiz kerak. VGS da mana bu ma'lumotga kirishimiz uchun birinchi bo'lib mana shu template ichidagi HTML atributlarini elementlarini bind qilib olishimiz kerak. Bu uchun mana bunda 2 nuqta qo'yamiz. Endi mana bu 2 ta qo'shtirnoq ichida yozadigan har qanday narsamiz logika ichida yoziladigan ma'lumotlarga murojaat qiladi. Ya'ni bu yerda rasmlarga murojaat qilishimiz mumkin bo'lib qolyapti. Rasmlar bu yerga 0-chi indeksni qo'yamiz va nuqta src, ya'ni keyin yozamiz. Shu bilan birinchi mana shu rasmni ekranda ko'rishimiz mumkin. Saqlab qo'yamiz buni va brauzerga borib yangilaydigan bo'lsak, mana birinchi rasmni ko'rishimiz mumkin. Mana endi buni o'lchamlarini to'g'rilab olamiz. O'lchamlari width Birimin 100 ga teng bo'lsin. 100 piksel. Height, ya'ni balandligi 500 pikselga teng bo'lsin. Saqlab qo'yamiz va ekranda ko'radigan bo'lsak, mana 500 ga 1100 o'lchamda rasmimizni ko'rishimiz mumkin. Nega endi bular markazda joylashgan? O'ylashingiz mumkin. Esingizda bo'lsa, mana shu VGS ning o'zining default sahifasini ko'rganimizda barcha narsa kontentlar markazda joylashgan edi. Biz hozir o'shani o'chirib o'rniga qilyapmiz. O'shaning uchun ham bu yerda markazda ko'rinyapti. Agar o'zimiz alohida boshqa komponent qilib olganimizda unga qanaqadir CSS bu bilan markazda joylashadigan bir kodlar yozmagan taqdirimizda mana shu u markazda emas, boshqa joyda joylashgan bo'lardi. Left, ya'ni chap tarafda joylashgan bo'lardi, lekin bizda hozir markazda joylashyapti, chunki oldindan o'sha VGS ning o'zida yozilgan kodlar bunga ta'sir qilyapti va markazda joylashyapti. Xo'p, demak, rasmimizni o'lchamlarini sozlab oldik, ikkita buttonni ham sozlab oldik. Endi shunday qilishimiz kerakki, mana shu oldingi buttonni bosganimizda bu oldingi rasm bo'lsa, bundan oldin boshqa rasm bo'lsa, o'shani ko'rsatish kerak. Yoki bo'lmasam keyingi tugmani bosganimizda keyingi rasmni ko'rsatish kerak. Buni qanday qilamiz? Bu rasmlarga murojaat qilishimiz kerak. Tabiiyki, biz o'sha mos ravishda tugma bosilgan zahoti yo'q, mos ravishda o'sha rasmga murojaat qilishimiz kerak. Rasmga murojaat qilish bu yerda ko'rib turganimizdek indeks raqami orqali murojaat qilyapmiz. Birinchi bo'lib turib mana shu yerda bitta indeks nomli bitta ma'lumot e'lon qilib olamiz va uni boshlang'ich qiymati 0 ga teng bo'lsin. Mana shunday e'lon qilib oldik. Endi bu yerda 0 qo'ymaymizda ilovamiz, applicationimiz dinamik holatda bo'lishligi uchun indeks qo'yamiz. Ya'ni indeksga qarab mana shu rasm o'zgarib boradi. Mana bu indeksimiz hozir 0 ga teng, ya'ni albatta hozir yana oldingi rasmni ko'rsatadi. Mana oldingi rasm. Endi shuni o'rniga mana bu yerda 0 ga teng edi, 1 ni qo'ysakchi. 1 ni qo'yamiz va saqlab qo'yamiz. Endi ko'rishimiz mumkin. Mana rasm o'zgardi. Yoki bo'lmasam, shuni o'rniga 2 ni qo'yamiz. 2-chi mana. Ya'ni bu yerda mana bu narsa 0-chi indeksda turibdi, rasmlar massivining ichida 0-chi indeksda turibdi. Bu esa 1-chi, bu 2-chi. Mos ravishda mana bu narsamiz rasmlar indeks, indeks raqami, keyin source, o'sha keyga ko'ra rasmni bizga ekranda chiqarib ko'rsatyapti. Demak, biz indeksni o'zgartirsak, shunga mos ravishda rasmni o'zgarishlarini ham o'zgartirishimiz mumkin ekan. Ya'ni bu yerda biz o'sha tugmani bosgan mahalimizda o'sha indeksni o'zgartirishi kerak. Buni qanday qilamiz? Birinchi bo'lib mana bu tugmani bosganimizda bitta funksiya ishga tushishi kerak. Bu uchun click event handlingdan foydalanamiz. Ya'ni tugmani bosganimizda nima sodir bo'lishi kerak? Oldingi nomli funksiya ishga tushishi kerak. Oldingi, bu esa keyingi nomli funksiya ishga tushishi kerak. Yo, bu yerda click keyingi
saqlab qo'yamiz. Va navbatdagi qiladigan ishimiz mana shunday metodlarni yaratib olishimiz kerak. Metod yaratib olishimiz uchun mana bu datadan oldin metod deb yozamiz. Metod this 2 nuqta virgul qo'yamiz va mana shu metodusni ichida o'zimizni metodlarimizni yozamiz. Birinchi yozadigan metodimiz oldingi. Oldingi bu metod nima qilishligi kerak? Oldingi nomli metodimizni qiladigan ishi agar index birdan katta yoki teng bo'lsa, undan birni ayirib qo'yishligi kerak. Bitta indeksni ayirilishi kerak. Nega endi birdan katta yoki teng? Chunki mana bu yerda agar 0-chi indeksda turgan rasmimiz bo'ladigan bo'lsa, oldingi tugmasini bossak va bu o'sha rasm 0-chi indeksda turgan rasmni ko'rsatilayotgan bo'lsa, bundan hech qanday biz birini ayirib tasha olmaymiz, chunki bunda bu tarafta boshqa bir rasm yo'q. O'shaning uchun ham agar if index this dot index bo'ladi. This nuqta index katta yoki teng 1 bo'lsa, unda indeksdan indeksni 1 ga kamaytirishimiz kerak. Buni decrement operatori orqali amalga oshiramiz va saqlab qo'yamiz. Bu oldingi nomli metodimizni qiladigan ishi. Bu yerda indeksni 0 ga tenglashtirib qo'yaylik. Endi keyingi metodimiz virgul qo'yamiz va keyingi nomli metodimiz. Buni qiladigan ishi if, ya'ni keyingi metodimizni qiladigan bu yerda xatolik ketibdi. This.index deb yozishimiz kerak. Ya'ni mana bu ma'lumotga kirishimiz uchun this orqali so'zdan foydalanamiz. Va buni saqlab qo'yamiz. Keyingi nomli metodimiz birinchi bo'lib bizning massivlarimiz 0-chi indeksdan boshlanadi. Elementlar soni esa indeks sonidan bittaga oshiq bo'ladi. Biz indekslar bilan ishlayotganimiz uchun element uzunligidan birini ayiramiz va agar shundan kichik bo'lsa, ya'ni indeksimiz soni, indeksimizning qiymati mana shunday kichik bo'lsa, unga increment operatordan foydalangan holda birini qo'shishimiz kerak bo'ladi. Bu qanday bo'ladi? Deyiz nuqta index kichik qavs ochamiz. This nuqta rasmlar nuqta length, ya'ni bu massivning uzunligi. Masalan, bu yerda massivning uzunligi 6 ga teng. Bu yerda 6, 6 dan birni ayiramiz. Bu yerda endi indekslar sonini beradi. Ya'ni endi o'sha indekslarning umumiy eng kattasidan ham yana bitta kichik bo'lishi kerak. O'sha kichik bo'lgan holatdagina birni qo'shish mumkin. Mana shu holatda birni qo'shamiz. This index increment operatordan foydalangan holda 1 ga oshiramiz. Endi saqlab qo'yamiz va brauzerga qaytamiz. Abonement qilamiz. Oldingi tugmasini bosadigan bo'lsak hech qanday o'zgarish yo'q. Keyingi tugmasini bosadigan bo'lsak mana ko'rishimiz mumkin rasmimiz o'zgaryapti. Ya'ni bu yerda nima sodir bo'ldi? Keyingi tugmasini bosganimizda mana shu metodimiz chaqirilyapti. Bu yerda mana keyingi tugmasini bosdik va mana bu yerda event handling qo'shdik. Bu chaqirilyapti. Bu yerda mana bu if shartimiz, if shartimizni bajaradigan ishi this.index mana bu indeksimiz. Agar this nuqta rasmlar mana shu rasmlar massivini length uzunligidan ayiramiz birni, birni ayiradigan bo'lsak, masalan, indeks soni bu yerda eng maksimal 5 ga teng bo'lishi mumkin va uzunligi 6 ga teng. Ya'ni 5 ga 6 ga. Biz hozir indekslar bilan ishlayapmiz. Indeksning eng katta qiymatini topishimiz kerak. Birni ayirsak, o'sha indeksning eng katta qiymatini beradi. Endi mana shu kichik bo'lgan holatdagina birni qo'shishimiz kerak. Keyingi metodimizni qiladigan ishi o'sha
rasmlarning ketma-ketligi bilan foydalanuvchiga ko'rsatib berishdan iborat. Bu yerda bittaga bitta oshirib boradi. Faqat qachonki o'sha indeks uzunligidan kichik bo'lsa, ya'ni indeksning eng katta qiymatidan, bu yerda eng katta qiymati hozir 5 bo'lishi mumkin. O'sha 5 dan kichik bo'lgan holatdagina birni qo'shish imkoniyatiga ega. Hozir biz mana shu uchun logika yozdik, mana shu keyingi metodimizni ichida va ishlayapti. Mana shu shaklda rasmlarni almashishini ko'rib borishimiz mumkin. Endi oldingi tugmani bosadigan bo'lsak, oldingi rasmlarni ko'rsatadi. Keyingini bossak, keyingi rasmlarni ko'rsatadi. Bu yerda mana shu oldingi tugmasini bosganimizda indeks bittaga kamayapti. Keyingi tugmasini bosganimizda indeksning o'lchami bittaga oshib boryapti. Mana shu logika orqali ishlayapti. Bu yerda mana indeksning boshlang'ich qiymati 0 ga teng va indeks o'zgargan sari mana bu yerda. Masalan 0 ga teng bo'lganida 0-inchi indeksdagi rasmni ko'rsatadi. 1 ga teng bo'lsa 1ni. Mana shu va hokazo mana shu mos ravishda mana bu rasmlarni ekranda bizga chiqarib ko'rsatyapti. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz mana bu yerda nuqtalar bo'lishi kerak, ya'ni mana bunday rasmlar bo'lishi kerak. O'sha rasmlar ham mos ravishda o'zgarib borishligi kerak. Masalan, buni keyingi tugmasini bosadigan bo'lsam, bu ham mos ravishda o'zgarishi kerak. Buni bossam, bu ham o'zgarish kerak va bularning soni rasmlar soniga teng bo'lishi kerak. 6 ta rasmmi? 6 ta bo'lishi kerak. 10 ta bo'lsa 10 ta chiqishligi kerak. Shuni qanday amalga oshiramiz? Bu uchun alohida yana bitta div ochib olamiz. Div buni ichida image bo'ladi. Source'ga rasm silkasini joylashtirib qo'yamiz. Mana bu yerga ushbu rasm silkasini qo'yamiz. Rasm va width 15 piksel yoki bo'lmasam 20 piksel qo'yamiz. Balandligi esa u ham 20 piksel. Saqlab qo'yamiz va mana ko'rishimiz mumkin, soni 1 ga teng bo'lyapti. Endi biz aytdikki, mana bu yerda chiqyapti. Biz aytdikki, rasmlar soniga teng bo'lishligi kerak dedik. Buni qanday amalga oshiramiz? Bu yerda biz div bu yerda sikldan foydalanamiz, for sikldan foydalanamiz. Bu qanday bo'ladi? V for bu yerda o'sha massivlarni aylantirishimiz kerak. Ya'ni bu yerda rasm qo'yamiz, rasm in rasmlar. Rasm bu mana bu rasmlar o'sha massiv nomiga teng bo'ladi. Rasmlar massivi. Rasm esa bitta rasmni bildirib turadi bu yerda. Mana bu ichidagi bitta rasmni bildirib turadi. Bu yerda indeks bu yerda massivimizning uzunligiga qarab mana shu div elementimiz shuncha marotaba aylanadi. Bu yerda nuqta k k uchun indeks qo'yamiz. Bu yerda ham indeksini joylashtirib qo'yamiz. Indeks raqamiga ham ega bo'lishimiz mumkin mana shu yordamida. Albatta mana bu kodlarni tushunish uchun Vue.js'dan boshlang'ich bilimga ega bo'lishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, demak, rasm indeks. Endi mana shu narsani saqlab qo'yib brauzerga kiradigan bo'lsak, ko'rishimiz mumkin, mana bunday 6 ta rasmni ekranda ko'ryapmiz. Ya'ni bu yerda rasmlarimiz qancha bo'lsa, mana bu asosiy rasmlarimiz qancha bo'lsa, mana bu kichik tugma sifat shaklidagi rasmlarimiz soni ham shuncha. Faqat bular vertikal holatda turibdi. Buni gorizontal holatda bir qatorda qilishimiz kerak. Bu uchun nima qilamiz? Mana shu divga style display line blok deb yozib qo'yamiz va saqlab qo'yamiz. Shunda mana bunday inline holatda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi keyingi qiladigan ishimiz mana shularni bosganimizda birinchi bo'lib shu rasm qaysi rasm aktiv bo'lsa, qaysi rasmni ko'rsatayotgan bo'lsa, shunga mos ravishda mana bu pastdagi rasmlar ham o'zgarish kerak. Ya'ni mana bu qora rangda bo'lishi kerak. O'zgartirsak, keyingisiga o'zgartirsak, keyingisi qora rangda bo'lishi kerak. Keyingi qiladigan ishimiz mana shu funksiyani yo'lga qo'yishdan iborat. Buni qanday qilamiz?
vazifani aniqroq tushunib olish uchun o'sha biz qilmoqchi bo'layotgan ilovaga bir yana qaytamiz. Ya'ni bu yerda mana shuni bosgan mahalimizda o'sha mos ravishdagi indeksdagi joylashgan rasmni ko'rsatishligi kerak. Masalan, 4-mi? 4-chi rasmni ko'rsatishligi kerak va bu qora rangda bo'lib qolishligi kerak. Ya'ni shuni bajarishimiz kerak. Bu yerda birinchi bo'lib turib, mana shuni o'zini tinglashimiz kerak. Mana shu bosilganini tinglashimiz kerak va bosilganda qanday vazifa bajarilishi kerak. Buni indeksi, o'sha rasmning indeksini biz bosilganimizda qaysi indeksga teng bo'lsa, mana shuni, mana bu tugmachalarni, masalan, biz hozir 3-chi rasmni bossak, 3-chi rasm indeksi 0, 1, 2. 2-chi indeks. Mana shu 2 ni rasmlarning indeksidan ham shuni 2 ga tenglashtirib qo'yishimiz kerak. Shunda o'sha mos ravishdagi rasmni ko'rsatadi. Bu birinchi topshiriq. Endi ikkinchisi shuki, mana shu indeksdagi, 2-chi indeksdagi mana bu tugmachalarga keladigan bo'lsak, 2-chi indeksdagini rasmini o'zgartirib boshqa rasm qo'yib qo'yishimiz kerak. Ya'ni logika shundan iborat. Shuni amalga oshirishimiz kerak. Bu uchun birinchi bo'lib turib, o'sha tugmachalarni eshitishimiz kerak bo'ladi. Qanday qilib? Mana bu yerda click tugmacha deb nomlaymiz. Tugmacha bosildi funksiyasini chaqirib olamiz. Metodini chaqiramiz. Metod ichida mana shu tugmacha bosildi. Bosildi nomli metodni yaratib olamiz. Metodni qiladigan ishi biz aytdik, o'sha indeksni tenglab qo'yishligi kerak, ya'ni this nuqta index. Mana bu indeksni hozir bu 0 ga teng, misol uchun bu indeks o'sha rasmlarni ko'rsatadi, mana bu yerda indeks. Rasmlar shu indeks nechiga teng bo'lsa, mana shu ma'lumotdagi indeks nechiga teng bo'lsa, bu yerda ham o'sha rasmni ko'rsatadi. 0 bo'lsa 0-chi rasmni, 1 bo'lsa, mana bu 1 bo'lsa bu 1-chi rasmni, 2 bo'lsa 2-chi, 3 bo'lsa 3-chi rasmni ko'rsatadi. Biz ham mana bu yerda aynan o'sha qaysi tugmacha bosilsa, o'shani mos ravishda indeksini shunga tenglashtirib qo'yishimiz kerak. Bu uchun biz hozir mana bu yerda siklda sikl aylanayotganda siklning o'sha indekslarini ham olishimiz mumkin dedik. O'sha indeksini ham mana shu metod orqali jo'natamiz. Indeks. Demak, bu mana bu indeksimiz, bu indeks bilan ikkalasi bir xil narsa emas. Mana bu narsa bilan ikkisi bitta emas. Indeks. Tugmacha bosildi metodiga jo'natib yuboryapmiz. Bu yerda i nomi bilan qabul qilib olamiz. Demak, mana bu indeks nechiga teng bo'lsa, mana bu i ham shunga teng. Endi this.index mana bu indeksni shunga tenglashtirib qo'yamiz. Teng i ga. Bo'ldi. Birinchi vazifa yakunlandi. Abnavit qilib olamiz va mana 3-chini bosadigan bo'lsak, mana bu yerda rasmni o'zgarganini ko'ramiz. Ya'ni buni bosgan mahalimizda mana bu yerda nima sodir bo'ldi? Mana bu div ko'rib turgan divimiz mana shu narsani tashkil qilyapti. Bu yerda mana bu indeks indeks boshida 0 ga teng bo'ladi. Mana bu indeks 0 imiz. Mana bu 0-chi indeksda turibdi. Bu 1 da, bu esa 2 da, bu esa 3 da, bu 4 da, bu 5 da. Va indeksni boshga bosgan mahalimizda qaysi birini bossak, mana shu yerdan o'sha mos ravishda indeksini jo'natadi. Masalan, biz hozir 3 ni bosdik. Mos ravishda mana bu indeks raqami 3 ga teng bo'ldi va bosildi degan metodga, tugmacha bosildi degan metodga buni jo'natyapti. 3 ga teng bo'ldi. Endi 3 bo'lganidan keyin mana buni qiymati this.indeksni qiymatini o'zgartiryapti. Mana bu yerda 0 ga teng edi. Biz murojaat qilyapmiz this.index teng 3. 3 ga tenglashtirib qo'y. Bu 3 ga tenglashtirgandan keyin mana bu yerga kelyapti endi rasm. Rasmlar mana bu yerda endi 3 bo'lyapti. Mana bu yerda 3 bo'lyapti-da nuqta source bo'lyapti. Mana o'zini joyiga qaytarib qo'yamiz. Va albatta 3-chi o'rinda qaysi biri? 0, 1, 2, 3. Mana bu rasmni ko'rsatyapti ekranimizda. Va xuddi shunday mana 5 ni bosadigan bo'lsak, 5 o'zgaryapti. Mana bunga mos ravishda ham o'zgaryapti. Bular ham ishlayapti demak. Endigi qiladigan ishimiz shuni bosgan mahalimizda mos ravishda boshqa tugmachani ko'rsatib qo'yishligi kerak. Buni qanday qilamiz? Bu yerda
Demek. Hazır o şey tükmeçelerini korsatıyorken, yani bir yerde tükmeçe diye bir şeyler tüketemiz, biz aslında resim, bunlar kan, o şey resimlerini korsatıyorken div, bana bu div ve bana bu resim. Biz bu yerde bana şu resimini uzgartırışımız gerekirken, bunu kendi kılamız. Bana şu yerde biz silke koymazsam bitta metod çakıramız ve bu metodumuz masrafışta kaysi bir aktif olsa, kaysi bir resim korsatıyorken olsa, o şey indeksi yakara bu ham. Rasmni o'zgartirib qo'yadi. Buni qanday qilamiz? Buni ham bind qilib olamiz. Ya'ni bunga metodni chaqirib olishimiz uchun bind qilib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, tugma tanlash deb qo'ysak, menimcha tushunarli bo'ladi. Tugma tanlash metodini chaqiramiz. Bu yerdan o'sha metodni ham yaratib olamiz. Tugma tanlash nomli metodimizni yaratib olamiz. Vergul. Xo'p, bu metodimiz nima ish qilib beradi? Saqlab qo'yamiz. Bu metodimiz indeksni qabul qilib oladi. I. Bu yerdan in indeksni jo'natamiz. Indeks mos ravishda indeksni jo'natamiz. Demak, bosilgan mahalda o'sha qaysidir bir tugmacha bosilganida 3-chi tugmacha bosilsa 2-chi indeks 2 ga teng bo'ladi va 2 ni jo'natadi. Indeks 2 ga teng bo'ladi va mana bu tugma tanlashimiz ham o'shani qabul qilib oladi va i ga tenglashtirib qo'yadi. Endi shunga ko'ra biz bu yerda o'shani masalan indeksga ko'ra rasmlarni o'zgartirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. If shart operatoridan foydalanamiz buning uchun. If this nokta index teng bo'lsa i ga unda return bu yerda silkani joylashtirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Silka uchun mana bu yerda rasmlar tanlab qo'yilgan. Mana buni yozib qo'yamiz. Ya'ni qora rasmni jo'natishligi kerak. Else aksi bo'lsa return mana bu rasmni jo'natishligi kerak. Shuni aytib qo'yamiz. Saqlab qo'yamiz va browserga borib yangilaydigan bo'lsak mana ko'rishimiz mumkin. Hozir 0-chi indeksda turibdi va u boshqa rasmni ko'rsatyapti. Mana o'zgartiradigan bo'lsak, ishlayapti. Demak, biz maqsadimizga erishdik. Mos ravishda qaysini bossak, o'sha rasm o'zgarib qolyapti. Xo'p, qanday bo'ldi? Demak, mana bu yerga qaytadigan bo'lsak, bu vazifani bizga tugma tanlash metodi amalga oshirib beryapti. Dasturimiz ishga tushishi bilan browser birinchi bo'lib mana shunday sahifa ochilganida ko'rib turibmiz. Birinchi rasmni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu massivlarning 0-chi indeksda joylashgan mana shu rasm 0-chi indeksda joylashgan va bu qora rasmni ko'rsatyapti. Qora rangda. Buni qanday qildik? Birinchi bo'lib turib, demak, indeks 0 ga teng bo'lyapti. Ishga tushishi bilan indeksni jo'natib yuboradi, tugma tanlash metodini chaqiradi va indeksni unga jo'natadi. Va mana bu yerda shart qo'yilgan mana this.index boshida 0 ga teng, indeksimiz ham 0 ga teng bo'ladi. Qiymati mana 0 this.index 0 ga teng va i boshda tushganida i ga teng mana. I ham 0 ga teng. Eng birinchi sikl birinchi marta aylanganida indeksimiz 0 dan boshlanadi dedik. Ya'ni bu yerda hozir rasmlar metod rasmlar massivini aylantiryapti. 0 dan boshlanadi indeks. 0 ni jo'natyapti i ga teng va i 0 ga teng bo'lyapti. Ikkalasi mana bu yerda adashib ketdim. Ikkalasi bir-biriga teng true. Boshida true bo'lyapti, to'g'ri bo'lyapti va return mana bu silkani qaytarib beryapti. Demak, mana bu birinchi marta ishga tushganida 0 ga teng bo'ladi va mana bu yerdagi silka nimaga teng bo'ladi? Mana bu yozgan narsamiz mana bu silkaga teng bo'ladi. Bu silkani bu silkadagi rasmni ko'rishimiz mumkin. Mana following qiladigan bo'lsak,
qora keting. Ya'ni mana bu narsa ishga tushyapti. Mana bu rasmni bizga ekranda chiqarib beryapti. Endi 2-chi marta bo'ladi. Indeks boshda 1 edi. Boshda 0 edi. Keyin 1 bo'ldi. Birma-bir aylanib boradi. 1 bo'ldi. Endi 1 ni jo'natib yubordi tugma tanlashga. Bu i ning qiymati endi 1 ga teng bo'ldi. Lekin hali ham indeksni qiymati 0 ga teng. Bu yerda pastda 0 ga teng. Endi bular to'g'ri emas bo'ldi, false bo'lib qoldi. False bo'lganda nima bo'ladi? Else operatori ishga tushib ketadi. Else bo'lganidan keyin mana bu silkani qaytarib beradi. Bu silka nimaga teng? Mana bu rasmga teng. Bu hozir ko'rinmasligi mumkin. PNG formatda yaxshi ko'rinmasligi mumkin, lekin mana bu rasmni beradi bizga. Mana shu ko'rib turgan qoq rasmimizni beradi. Mana shuni beryapti. Va mana shu holatda, demak, oddiy karavuzilni amalga oshirishimiz mumkin ekan. Ushbu videoda ko'rsatmoqchi bo'lganlarim mana shulardan iborat edi. Agar tushunmagan joyingiz bo'lsa, kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Va yana mana shunga o'xshagan boshqa turdagi komponentlar yasashingiz kerak bo'lib qolsa yoki bir savollaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada qoldiring va mana shunday vaqtim yetganicha video darsi qilib YouTube kanalimda joylashtirib borishga harakat qilaman. Keyingi darsliklarimni vaqtida ko'rishlik uchun, xabar topish uchun kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Tushunmagan savollaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada qoldiring. Imkonim boricha javob berishga harakat qilaman. Kuzatganingiz uchun, vaqtingizni ayamaganingiz uchun rahmat aytaman va keyingi darsimizda, videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.